Bugun biz qiyomat kunining dahshatli manzaralari bilan tanishamiz. Qiyomat kunining boshlanganini bildirib baland bir ovoz eshitiladi. Alloh taolo Isrofil alayhissalomni tiriltirib, surni ikkinchi marotaba chalishni buyuradi. Sirot ko'prigi hisob-kitob tugagach, jahannam uzra jannatga olib boruvchi ko'prik quriladi. Ikki tomonida ilmoqlar osilib turibdi. Har biri o'ziga buyurilgan kishini ilib olish uchun tayyor. Yo'q! Yordam beringlar! Yo'q! Ovozlar Rahman haybatidan jim qolmish. Qadam tovushlaridan boshqa hech narsani eshitmassiz. Bu kunda ularning og'izlariga uramiz. Nima kasb qilganlari haqida bizga qo'llari so'zlar, oyoqlari guvohlik berar. Dunyo hayoti tugadi. Birin-ketin barcha farishtalar, hatto o'lim farishtasi ham vafot etdi. Ana endi hammasi boshlanmoqda. Va sur chalindi. Bas, ularning hammalarini jamladik. Mahshar maydonida odamlar qayta tirilmoqdalar. Bashariyatning ilk boshidan beri o'lgan barcha insonlar birma-bir qayta tirilmoqda. Biz bilgan dunyo endi yo'q. U butunlay boshqa ko'rinishga o'zgargan. Bu darajada cheksiz tekislikni umringizda hech qachon ko'rmagansiz. Odamlar ming yillab kutadilar. Har bir kishiga amallar kitobi berilib, hisob-kitob uchun chaqiriladi. Ularning har bir amallari mezon tarozisida tortiladi. So'ngra sirot ko'prigi quriladi va nihoyat oxiri do'zax yoki jannat bilan tugaydigan yo'l boshlanadi. Insonlar birin-ketin barcha ishlarga guvoh bo'lishadi. O'lgan jasad qanday qilib tirilishi mumkin deyishingiz tayin. Chirib yerga ko'milib ketgan jasad qanday qilib qayta tirilishi mumkin? Mana bu oyatda Robbimiz go'zal javob qilgan. U suyaklarni kim tiriltiradi? Holbuki ular titilib ketgan-ku dedi. Sen ularni ilk marta yo'qdan bor qilgan zot tiriltirur va u har bir yaratilgan narsani yaxshi bilur deb ayt. Koinot orqali o'zini birga tanitgan, cheksiz kuch va qudratga ega bo'lgan va hamma narsani mukammal saqlaydigan